Ikkinchi часть birinchisi o'xshamadi. Как Yo'q, o'xshadi, uzoq bo'lib ketdi. Какого будем? Давайте выберем, например, из мультфильма или из фильма. Такой, чтобы проще было. Мультфильм будем загадывать. Sen hamma multfilmlar, man yoshligimda multfilmlarni bilmaysan-da. A, bo'pti. Bilaman. Давай, man o'yladim уже, давай. Sen ham o'yla multfilmni. Мультфильм, да? Мультфильма. Ko'ramiz, topa olarmikin sen multfilmni. Тот мультфильм, который вы знаете. Ha, конечно. Какие вы знали? Ну, вы знали, вроде бы. Ну ладно, я загадала. Загадал? Да. Xo'p, savol beraymi? Да. Sani multfilmdan dedi, to'g'rimi? Да. O'g'il bolami personajing? Да. O'g'il bola. Да. Aladdin emasmi? Jinmisiz? Aladdinmi? Yo'q. Jinmisiz? Nima jinni? Topsa, bittada topsang ham bo'ladi. Ikkita опрос berdingiz. Farqi yo'q. Bo'pti, nima? Yo'q, Aladdin emas lekin. Давайте. Теперь я. Ber. Ваш персонаж человек? Да. Да. Мгм. Твой персонаж из мультфильма, да? Мгм. У него несколько частей. Несколько фильмов. А сколько? Вот он человек? Uchta опрос beramiz. Это- Yo'q. Reklama bo'ladi. Bu yerda sizni reklamangiz bo'lishi mumkin edi. Теперь я, да? Ваш персонаж животное? Mm-mm. Нет. Mani yuzim kattami? San yuzing kichkinami? Mhm. Yaqinroq ke. Basharam barkash deb ketdi. Ну, совсем с ума сошли. Давайте теперь вы задавайте ваш Твой персонаж. Без ГМО. Без ГМО. O'g'il bola dedingmi? O'g'il bola dedingmi? Да. Он человек? Нет. Нет? Нет. No. Нет. Хорошо. Ваш персонаж человек был, да? Ваш персонаж. Главный персонаж. Ну, главный герой, точнее. Главный герой ваш персонаж. Конечно. Да. Да. А твой персонаж из старого мультфильма? Не старого? А qachon olingan? Yaqin oradami? San paytingdan? Да, мы об этом, да. Mhm. Два вопроса задали. Медведь emasmi? Shu медведь. Ну, Nima? Qanaqa Bo'lishi mumkin. Ваш персонаж. Aha. Ваш oldingi o'yinda ваш персонаж человек deganda ha dedingiz. Человек deganim yo'q. Dovdir bo'lib qoldi. Ah, Человек degan ah, so'zni gapirmading sen. Jinni qo'shib to'ldirdi. Keyingi опрос. Ko'rmaydi. Man berishim kerak. Да, Ваш персонаж из магического мира. Да. Да. В смысле, да? Да, он могут делать магию. Да, он может прям магию делать. Ладно, ладно. Voy, man senga подсказка aytib qo'ydimmi? Yo'q, nima? Ладно. No way. Вопросы давайте. Atlas. Ладно, твой персонаж. O'zbekchasiga ketdik. Sani personajing. Odam emas, to'g'rimi? Odam emas deding boshida, to'g'rimi? O'g'il bola ekan, to'g'rimi? Endi savollar beruvdim o'zi. Ha, eski multfilmlardan, to'g'rimi? Keyin nechtadir часть bor, to'g'rimi? Unda Sherxonmi? Shermi? Это тоже считается опросом. U hayvonmi unda? Нет. Hayvon emasmi? Odam emas, hayvon emas. Robot unda. Вопрос bermang, shunaqa. Qanaqa multfilm? Robotli multfilm bilan dudirmisan? Robotli emas. Odam bo'lmasa, robot bo'ladi. Biladigan odam emas, lekin hayvon emas. Boshqacha narsa. Bu maskaga o'xshagan narsa o'ylaganmisan? Jinniga o'xshab? Yo'q, lekin второстепенный персонаж. Второстепенный персонаж. Второстепенный персонаж. Вы время затягиваете, давайте. E, bo'ldi. Теперь я. Ваш персонаж. Второстепенный? У вас Ты мне дал подсказку. Что ты наделал? Yo'q, ты Jimmy, ovoz o'chiring. Вопрос bermoqchiman. Ваш персонаж это Дода, подсказку berib Ваш персонаж из мультфильма. Стойте, сейчас. Ваш персонаж из мультфильмов, которые делал Дисней, да? Мгм. Дисней делал, да? Или Ya'ni прислали? Это я savol berishdi. Aytyapman-ku, mana savol. Ah, Teng o'rtaganmi yoki Disney. Disney, Disneymi? Disney qilganmi? Siz ikkinchi. Man eslolmayapman, DreamWorld manimcha. Anaqa DreamWorld Pictures. Точно? Yo'q, to'xta, to'xta, Disney, Disney, Disney. Disney ekan. Точно mi? Точно Disney, точно yuztalik Disney. Ладно. Он может делать магию, да? Я знаю. А, нет, я не знаю. To'xta, sani personajing odam emas, hayvon ham emas, odam emas, hayvon ham emas, to'g'rimi? Odam emas, hayvon ham emas, nima bo'lishi mumkin? Sani personaj odam emas ham. Ваш персонаж живой? Мой персонаж. Да. А, он человек. Нет, стой, стой, нет. Давайте To'xta, bo'ldi endi, все, bo'ldi. Все, считается, уже считается, считается. To'xta, man senga savol berishim kerak edi, o'tiribsan. Sani personajing odam ham emas, hayvon ham emas. Odam emas, hayvon ham emas. Lekin o'g'il bola. Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Yo'q, Robot ham emas. Yo'q. Endi o'zi anaqa o'g'il bolada o'zi. У нее есть друзья? Друзей есть? Давайте. Bu it nima? Oq rang nima bo'lishi mumkin? Sen savol bering. Robotmi? Sochini rangi nima? Sochini rangi qanaqa? Soch bormi unda? Odam bor ekan, soch bormi? Ozgina soch bor, ozgina. Ozgina. Sochma kulasan. Tuxum emas personaj. Qanaqa tuxum? Nega tuxumga o'xshab? E, tuxum qochib kesalarni topib bo'lding уже. Elsammi? Yura, osonlarni beraman. Sen jinchalarni beryapsan. U personaj у меня холодное сердце, да? Vau. Olaf. Да. Простой персонаж. Самый Bo'ldi, простой. tugatamiz.